Ya ko'zing nolay bo'lgunlar, nima bo'lyapti? Ha? Ambulatoriyaga admin qilaman, nima bo'lyapti? Oktagonliga qirol keldi. E, qo'yag'lar, nima baqiryapsanlar? Assalomu alaykum, jigarlar. Assalomu alaykum, rais buva. Biz Hindistonga ketyapmiz, rais buva. Bizni Hindistonda ham muxlislarimiz ko'p ekan. Endi Bambey ligada jang olib boramiz. Yo Bambeyga borasanmi, Qatortolga borasanmi, baqirmasdan shug'ullansang bo'ldi, bolalar uyg'onib ketmasin. Saturn do'stim, seni sog'indim. Shu yerdaman-ku, do'stim. Oktagon liga. Baqirma dedim, baqirma. Ya Tohirjon, yaxshimisiz? Endi foto, endi fama shikishki baba. Ya so'rashib qo'yaylik. So'rash 100 dollar. Ya siz ham kuchayib ketdingiz, Tohirjon. Oldingizga yaqinlashib bo'lmaydigan bo'lib ketibdi. Mahallada nima muammo, nima kamchilik ekan? Nozimjon. Keling, rais buva. Ya nima bo'ldi? Qizamiq toshib ketdimi? Ay, yo'q, battle haligi zelenka surkashdan o'ynadik, yutib qo'ydimda. Mayli, rais buva, keyin gaplashamiz. Ishdan yirtishdan o'ynatuvdik-da. Ishton yirtishdan? Ya mahallaga nima bo'lyapti o'zi? Mahallani obodonchiligiga qarashimiz kerak. Kuchuymiz. Aka. Bakir! Voy Bakir! Bakir! Olay, mahallada it ko'payib ketdi. Jam, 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 qarag'on, qarag'on.